Voy, niyatingga yetdingmi? Nima qilyapsiz? Yetdingmi niyatingga? Qo'yib yubor. Mazax Qo'yib yuboring dedim. Mana shu qo'llarim bilan Qo'lingdan. bo'g'ib o'ldiraman. Nasibani ketidan sen ham o'lasan. O'chir ovozingni, hammani o'zingga qaratma. Nima, hech kim bilmaydi deb o'yladingmi? A? Meni hech kim tanimaydi deb o'yladingmi? Men tanidim, tanidim. Nasiba ko'rsatgandi seni suratingni, basharangni ko'rsatgandi. Nasiba o'ldi. Izlar yopildi deb o'yladingmi? A? Shunaqa deb o'yladingmi? Mana endi hammasi ochiladi. Sen shoshmay tur hali. Qaysi yuz bilan kelding? Qaysi vijdon bilan kelding? Uyatsiz! Baqirma. Haddingdan oshma. Men ham seni dabdala qila olaman. Nima? Meni hali bilmas ekansan. Yo'q ey. Sendaqalarni o'tinda yoqish kerak. Ifloslar. Yana uyalmasdan kelganingni qara. Urib o'ldiraman, keyin mayli qamalsam qamalay. Qo'lingdan kelganini qil, tushundingmi? Nima qila olarding? Yana aytaman, tuhmat qilma. Isboting bormi? Mana isbot. Nima qilganingiz? Yashashga Qo'yib yuboring dedim. Tushunyapsanmi? Qo'yib yuboring. Mazada.